Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun biz O'zbekistonda eng ko'p kardio operatsiyasi bo'ladigan chastning klinikaga keldik. Ya'ni American Hospitalga. Bu yerda biz eng top kardioxirurglardan biri bo'lgan Maqsud aka bilan intervyu qilamiz. O'ylayman sizlarga bu juda ham foydali bo'ladi va intervyuni podkastni oxirigacha ko'ring. Juda ham ko'p foydali ma'lumotlar bo'ladi. Ularning hayotlari, hozirgi kunda qilayotgan yangiliklari va albatta O'zbekistonda kardioxirurgiya sohasida nima yangiliklar kutishini bilib olasiz. Ketdik. O'sha American Hospital, Akfa Medline'da Petrovskiy nomidagi xirurgiya markazi. Har doim dvijeniyada bo'lmasa, u sovib qoladi, keyin shifokorning litsenziyasi bor. Shu sababli til agar bilsangiz, siz tezda bundan boxabar bo'lasiz. Faqat diplom bo'lsa, demak shifokorsan degan narsa hozirda demishlaydi. Boshqalar yillab, o'yinlab ko'ramaydigan operatsionniga 5 minutda kirib ketasiz. Biz tezda va ko'p pul topmoqchimiz. Bu faqat tanish mutish emas, to'g'rimi? Yo'q. Mukammal darajada bir narsani egallasang, har doim sen topda bo'lasan. Katta pul topmoqchi bo'lsang, katta insonni uje chet elga borish hojati yo'q. Talabani o'ziga bog'li. Aynan shu holatda chet elda nima yechim beradi? Shu O'zbekistonda biz qilganmiz, shu yerda operatsiya qilganmiz. Har bir muvaffaqiyatda muhit uni juda ham katta, ya'ni bizda USNV degan programmasi bor. Ko'chirib o'tkazish transplantatsiya masalasi juda dolzarb turibdi. Shu o'sha tajribadan kelib chiqib, borib shu jonlarga bersang, ketda agar ustoz kelmasa, talaba uni sutkacha oshirish mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Ispetsiyalistlarga do'xtirlar qanchalik kelishi kerak? Tibbiyotda ham shu mana Da Vinci degan robotimiz bor, lekin bakalavr, ordinatura, PhD hatto yo'qladingizmi? Va USM-ni ko'rib Assalomu alaykum. Bizani taklifimizga labbay deb xo'p deganingizga katta rahmat. Men qisqacha bo'lmasam uje mavzuga o'tamiz. Siz haqingizda ma'lumot aytaman. Endi bizda bor ma'lumotlarga asoslanib to'ldirish kerak bo'lsa, keyin o'z haqingizda qisqacha aytib berasiz. Maqsud Murodov, oliy toifali kardioxirurg, Yevropa, Amerika kardioxirurglar assotsiatsiyasi a'zosi. Turkiya, Amerika, Germaniya va Rossiyada stajirovkalar o'tgan 20 yildan ortiq tajribaga ega kardioxirurg PhD sohibi Maqsud Murodov. Agar qo'shimcha bo'lsa, qisqacha o'z haqingizni aytib bersangiz. Sababi kimdir taniydi sizni, ko'p yoshlar tanimagan bo'lishi mumkin, shuning uchun o'z haqingizda qattiq ishlaysiz, tajribangiz va hozirgi faoliyatingiz nimalardan iborat? Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mening ismim Maqsud Murodov, men kardiojarrohman. Aytib o'tilgandek 20 yildan beri shu yurak operatsiyalarini qilib, odamlarga sog'liq ulashadigan insonmiz. O'z ish faoliyatimni shu Rossiyada o'sha bakalavr o'qib boshlaganman. Ya'ni o'zimizda O'zbekistonda eski Toshmi ya'ni tibbiyot medikinskiy akademiyani birinchi binosida o'qish boshlaganman. Keyin uchinchi kursdan Rossiya shu kardiojarroh bo'lishimni istab va bu shu sohada yetuk mutaxassis bo'lish uchun albatta chet el talabasi bo'lishimni bilardim. Shuning uchun Rossiya federatsiyasidan boshladim o'z safarimni va u yerga perevod qilib o'qishimni o'tkazganman. U yerda keyin bakalavr tugatdim. Keyin o'sha yurak qon tomir jarrohligi markazida ordinatura, klinik ordinaturani o'tib, shu kardioxirurg unvoniga sazovor bo'ldim. Keyin yana ilmiy ishimni ham boshladim. Ilmiy ish shu yurakda aortani shuntlash, ya'ni yangi qon tomirlarni 70 yoshdan yoshi katta odamlar, 90 yoshli bemorlarda qanday o'tkazish metodikasi bo'yicha ilmiy ish yoqlayapman va butun dunyoga va ommaga shu yoshi katta insonlardan bemalol ochiq yurakda yurak qon tomir operatsiyasini o'tkazsa bo'ladi degan g'oya bilan chiqib, uni isbotlab va rezultatlarimizni ham ko'rsatib
Şu evazige bu ilmi işime şu Rusya'da ve başka çeşitli ülkelerde bunu çap ettiler. Bunu okup görüp gelen şu taklifle bu yan şu metodikanı şu yaratış, kursatış ve şu asasında Rusya'daki Moskva'nın Vişnevski nomidagi xirurgiya markazida 2 yil yana kardiyo jarroh bo'lib faoliyatida ishladim. U yerdan o'tdi. Popov Vadim Antonovich degan shu ustozim bor edi. Ular ham shu til bilganlar uchun va ular ham Amerika assotsiatsiyasi kardiyo jarrohxona assotsiatsiyasida o'sha ishtirok etganlar uchun va bizga bir nechta chet el jurnallarida tsenziyam, ya'ni o'sha maqolalarni ko'rib chiqadigan insonlar bo'lganlar uchun stajirovkalarga borishimiz oson bo'ldi va Amerikaga birinchi yili o'sha birinchi marta borganmiz, shu 2012 yili. O'sha yilda ko'rib Amerikadagi ahvol sharoitlarini ko'rib qanaqa kardioxirurg kanal o'qiydi, nima qiladi deb o'sha texnologiyalarni mana ko'rib o'rganib yurardik. Evet. Keyin mana 2017 yil o'sha muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich o'sha chet elga borib o'sha yerda kadrlarni O'zbekistonga qaytinglar, o'sha o'zimizdan sharoit qilib beramiz keyinglar deganlar. Ya'ni ma'lum muddat u yoqda faoliyat bo'lgan. Yurib o'sha aytganingizdek Turkiyada, Amerikada, Germaniyada borib malaka oshirib va qolgan payt shu malakani. Qancha muddat o'tda bo'lgansiz? Germaniyada 3 hafta, Turkiyada 2 oy, Amerikada 1 oy. Mana shu operatsionistda, keyin shu qaytib Rossiya Federatsiyasida, Rossiyada shu malakalarni, ko'nikmalarni mukammallashtirganmiz. Bu keyin shu 17 yil Shavkat Miromonovich o'sha chiqib o'zimizga qaytinglar, o'zbeklar, o'zbek yosh doktorlari bizga ham sharoit qilib beramiz deganlardan keyin shu respublika ixtisoslashgan kardiologiya markaziga ishga taklif qilindim. Suhbat o'tgandan keyin akademik kardiologimiz Ravshan Davletovich nazoratlari ostida o'sha bo'lim tashkil etildi, u bo'limda ishladik. Va hozirda o'sha hozirgi kunga kelib, lekin shu 3-4 ta klinikada faoliyat yuritamiz. Biz endi bir kardioxirurgiya UZ degan jamoa tashkil etganmiz. Ustozim Stanislavovich Yarbekov bilan birga. Ya'ni bundan maqsad o'sha to'g'risini aytaman, O'zbekistonga qaytganimizda yurak operatsiyasi haqida, yurak operatsiyasining xavfsizligi, xavfliligi haqida o'zi qanday bir narsa umuman ommamizda, aholimizda katta tasavvurga ega emas ekan. Va shuni nazarga olib biz o'sha kardioxirurgiya UZ degan saytimizni tashkil etdik. Va o'sha yerda va o'zimiz ham shu faoliyatimiz bo'yicha hozirda 4 ta klinikada ishlab olboramiz. Bu o'sha American Hospital, Akfa Medline'da, Vahidov nomidagi ixtisoslashgan markazda va Mudofaa vazirligini, o'sha Mudofaa vazirligini klinikasi. O'rni kelganda aytib o'taman. Demak, siz hozirgi kunda bir nechta davlatlarni tibbiyotiga, ya'ni tajriba almashish protsessi bo'lgan. Ya'ni sizda уже hozir tushuncha bor, qaysi davlatda qanaqa bu amalga oshirilyapti, ya'ni kardioxirurgiya protseslari, uning davolari qaysi protseduralar orqali bo'lyapti. O'ziga yarasha har birini plus minusini bilasiz. Va ya'ni hozir tushunishim bo'yicha o'sha yangi metodikalar yoki o'sha zamonaviy usullarni hozir buni qo'llab kelyapsizlar. Ya'ni kardioxirurgiya o'z saytingizdan ko'rdim. Ya'ni o'sha harakat qilsizlarki yoki уже qilsizlar menimcha bu narsalarni migratsiya qilishga. Savolim aytmoqchi edimki, qanchalik eski, ya'ni ketishingizdan oldingi kardioxirurgiya holati O'zbekistonda edi va qaysi yangi usullarni hozirgi kunda уже qo'llayapsizlar? Albatta. Shu tafovut haqida bir aytsangiz, ularni ustunligi, nimalik ustunligi va hozirgi kunda nima o'zgarishlar qilyapsizlar? Shu biz o'qib yurgan paytimizda shu O'zbekistonda kardioxirurgiya O'zbekistonda kardioxirurgiyasi o'sish davrida edi, o'sish davrida edi. Va lekin shunga qaramasdan o'sha Darvin Sadiyevich bilamiz degan o'sha ustoz Vohidov Vasiliyevich o'z vaqtida birinchilardan shu sovet davrida ham
yürəkdə, açıq yürəkdə teyin-teyin cərrahiyyə əməliyyatlarını bəcərişəndir. Əndi, ləkin, mənə çətdə ilgi barib qorduk ki, kardiyoxirurgiya umumən 20 il, 30 il aldım ki, silcib getgən əkən. Və uşə siz etkəndik, 4-5 də dünyanın şəhərlərdə barib, yurtlərdə barib qoruyəmizdə, həməsi də şu yürək operasiyasının namı bir xil, amma bəcərilişi hər xil. Siz etkəndi, qayırdadır, kiçkini kesmə orqalı yıqılınadır. Qayırdadır, umumən kesməsdən tuş suya yine operasiya qılınadır. Qayırdadır, amma tamar orqalı yıqılı qılışadır şu işləni. İqtisadiyyatı, dövlətli iqtisadiyyatı qançı rəvajləngən bəsi, şünki kesişlər və bemarı yürək operasiyası otqızı şünçəlik tez və yengil bolərkən. Şunlarının həməsini qurduk. 10-20 il aldığında dost hazır. Hə, 10 il aldığında. Aynən qəsi cəhətləri, biraz şu aldığındalı ki, ayan boləcəsiniz, qurum duradır. Vaxt cəhətdən mi, yox ki, o şey, qanadır instrumentlə işlətişədən mi? Yox, hazırda mənə indi tolitoks etişim mümkün. Hazırda indi mənə biz gelib, şu texnologiyaların həməsini aldırtırıb, özümüzü klinikalarımızı qoyub, Tiyinləşikə hərəkət qoğamız və bəzi bir cəhələdə mənə yəngi konferensiya iştirak etsək, bizə qoğatkən, Uzbekistanda qoğatkən operasiyalı cəhan standartlərdə tolıq cavab verilişi və nə var, bizə yəkəlib oryan keçiş xoğatlarıyan qoğatdı. Kimlə gəlir? Qazaxıstan, məsələn, Qırğızıstan, Tajikistan, bemarlardan. Uşələ, məsələn, kelib, dəcə bizə qoğatkən işləni, yəni kiçkini kesmə orqalı yürək operasiyalarını, yox ki, yengili yürək operasiyalarını, yengillərini özümüzdən qorub yetişibdi. Bünə qanda erişdik, uşə çətirli qorub gəgən, uşə mələkəmizi aşırıb gəgən, həmə qorub gəgən cihazlarını, həmə instrumentlərini Uzbekistan yox gəldik. Ləkin, uşə hazır ki, muamma nümədə, yəni nümə ki, səl qal gəmiz başqa dövlətlərdən, bu, bizə geçə bemar kelişi, yəni cəhələrdə hələ poliklinika və təşxislaş, yürək operasiyası ki, keliş, kerək boyan bemarlı, yəni yürək bemarlarını, yürək diagnozunu qoyu, doğru qoyu biliş, hələ yolu ki, hələ qoyulməyən. Cəhələrdə bemar bizə 2 gün ki, 10-15-də doktordan aylanıb otur, aşqazanını tüzətədi, bazen üçün ki, şumurt qapağınasını tüzətədi, başqa nəsələ vədə, əslədə yürəkdə bolədi mamma və yürək sahəsində ağırıb, yürəkdən bolədi. Bu aynən diagnoz qoyuş prosesdən mi, yox ki, əxalını kəsəlliyi qobiləgidən mi? Yox, bu uşə cəhələrdə uşə toru təşxisləməsləgidən, yox ki, bir xil vrəçlərimizəni, uşə cəhədə şifakarlarımızəni, məsələn, vaxtı kəmliyi gətifətliyimi, yox başqa bir məlum bir səbəbləyə görə, toru təşxisi vaxtı da qoyməsləgi. Aynən, şu xalatda çətildə nə mə üçün verilədi? Ulədə şu management var, yəni o da birləmçə tizim, birləmçə Sağın saqlaş tizimidir, yəni şu poliklinik ürünündə patronaj deyən ərsəsi var, yəni bemar yürəkdə bir ağız şikayət qıldı mı, yəni deyək müəssisəyə gəldim, şu özəna saytı var, yəni özəna kartotekası var, uşaq ki, kırıqdələdi və haftası bir mətdə metistrası telefon qıbdırıb, halətin yaşımı, qanaqa deyilədi, yəni ki, hazır gəlmə, rajlanyan dövrətlədə aynısı qadjitlədən faydalanılədi, qadjitdə özəna ilmi ilovası var. Üşə ilovada sağlığın saqlaş boyu ki, həmə dənilər kürtüləyən bolədi və onlayn rəvişdə məsələn, qüzatı borulədi. Şü bemar qanda əxu oldu, dəvləyənsi neç bu, puls qançı boğadı, maş haqqıdı, toluq informasiya yiyib durədi və əgər üşə o zəni çəkirlər qoyuluyən, məsələn, puls 200-dən aşıb getsə, dəvləyənsi 150-dən yuqarı olub getsə deyən çəkirlər qoyuluyən ilova, əgər düşünərsi bosa bemar, avtomatik rəvişdə bemar haqqda informasiya doktor gəyətə baradır və doktor qorub, şu bemarım dəvləyənsi aşıdıdır, əlbəttə keçbəyət operasiyasından ki, yəni başıbəyət, telefon qılıb nəmə buldu, nəmə qıldıyındır. Yəni, şu qarov əncə yolu yox qoyuluyən. Yəni, patient tracking var. Patient tracking var. Bemar faqqat balnitsədə bemar məsə, yəni, üydə buradın, təşqərdə buradın, daima nazarətdə oturadır. Yəni, call center öz vaxtıdır, yəni, şu qədjitli və ilovalı alqəli daima hər bitti kliniyyətdə xalətədən xabərdar olub duruşadır və şünki qarab kritiski situasiyada da meyərə qoruşadır sıradır. Da. Zor. Bu boyu ki, bizə də xanaqdır işlə boğatdı mı, boğatdıqən, bu sən nəmələ boğatdı? Bu boyu ki, indi bizə özümüzənə kartotekamız, tüzgəmiz, Uzbekistanda, şu özümüzənə bazamız var.
Ve bemorlarımız, albatta bizden yani bemorlar, şu yürek operasyonu 30 yıldan keyin 5 yıl geçe bizden nazarata turşadı. Şu yili yakarım, yani birinci yili cüde ham katlı nazarat buladı. Her 3 ayda çakırılıp yürek faaliyet teşhit tutturuladı. EFO, EKG diyen teşhirlerimizi anıklamız. Doğrularını doğru taksimlattıramız. Keyin bir yıldan keyin ko'pincha bemorlarimiz eyforiyaga uchraydi. Hammasi yaxshi dorilarni ichmay qo'yadi bolalari. Operatsiya o'tdi, yaxshiman bir yildan beri deydi. Lekin shunda ham o'sha shu paytda ko'pincha nazorat yo'qoladi deb o'ylashadi albatta, lekin biz shu 1.5 oyda yilda keyin yana bir telefon qilib, nima bo'yapti, kelib keting deb chaqiramiz. Hozir ancha yaxshi jihozlanish ancha yaxshilandi. Ko'p joylarimiz mana COVID koronavirus bahonasida MSKT'lar paydo bo'ldi. Ko'p joylarda yangi jihozlar, yangi uskunalar paydo bo'yapti va bizga tashxislash, bemorga qarash ancha yengil bo'ldi. Xo'p, o'rin deni aytib ketaman, ya'ni oliy toifali kardioxirurg unvoni dedingiz, berdingiz. Bu unvon o'zi va bu qanday olinadi? Ha, bu juda ham yaxshi narsa, ya'ni sertifikatlashtirish, mana litsenziyalash, mana chet elda har bitta shifokorning o'z litsenziyasi bor va bu litsenziyaga o'sha nazorat qilib turiladi Sog'liqni saqlash vazirligiga, ya'ni vrach o'z umri davomida har doim yangilanib turish kerak informatsiyani, o'qib bilish kerak har doim. Chunki yana shu gadjetlar masalasida aytsak, bular qanaqa tez rivojlansa, tibbiyotni davolash metodikalari ham shuna tez rivojlanadi. Albatta bunda ingliz tili, chet tili, nemis tili va boshqa tillarni o'rni katta. Uni yana bir O'zbekistonga taalluqli joyini aytib o'tadigan bo'lsak, bizda yoshlarimiz tilga uncha e'tibor qilishmaydi. O'ylashadiki, mana Essential English for in Grammar in Use degan kitobni Murphyni o'qisa bo'ldi, ingliz tilini bildim deb yoki bond deb. Lekin medical English o'rganishga, chunki ko'p maqolalar baribir chet elda bizga yetib kelguncha faqat ingliz tilida yetib keladi va uni hech kim tarjima qilmaydi. Hozircha bir tarjima qilib o'zbek studentlariga, o'zbek yosh vrachlarga beradigan yo'q, unaqa inson yo'q. Hamma ilmiy ish qiladi, naborot o'sha o'zini ilmiy ishini shu qonun vazifasida chet elga o'girtiradi-yu bo'ldi. Lekin chet eldagi ilmiy ishlarni bir kitob qilib, tarjima qilib bizga yetkazish hali yo'li yo'q, qo'yilmagan. Shu sababli til agar bilsangiz, siz tezda bundan boxabar bo'lasiz. Ya'ni internetdan hozir Gmail degan o'sha pochta bor. Har bitta konferensiyalar, har bitta yangilik, har bitta klinikani o'zining sayti bor, shularga o'sha subscribe deyiladi, ya'ni podpisatsiya qilib, har doim boxabar bo'lib turishingiz mumkin yangilikda. O'sha kardiojarrohlikmi, dermatovenerologiyami, umuman tibbiyot sohasidagi. O'shanga aytmoqchimanki, agardaki shu ingliz tilini yoki chet til bir juda mukammal lingvist sifatida bilish shart emas. O'sha ishlatib bilish sifatida agar bilsang, ularni keyin shu o'z faoliyatingda yuritib natijaga tezroq erishasan. Ya'ni sog'liq til juda muhim. Muhim, men bir bemor tezroq sog'ayadi. Yoki bemorga masalan hozir xudoga shukr, masalan yo'llar ochiq, chegaralar ochiq. Bir xil bemorlarimizga biz aytamiz, mana bu dori bizda hali sertifikatsiyadan o'tmagan, to'g'ri? Yo'q, buni qo'llamaymiz, lekin shu masalan dorilar Qozog'istonda boshqa joyda bor, sertifikatsiya o'tgan. Masalan, bu yerda biz qo'llamaymiz, lekin unga o'xshagan analogini beramiz, xuddi ahvoli yaxshilanadi deymiz. Haqiqatda bemor o'sha shu dorini ichgandan keyin oldingi undan oldingi berayotgan dorilar ta'siridan ko'ra yaxshiroq effekt oladi. Va so'rashadi, nimaga bizda bu dori yo'q deb. Endi biz ham aytamiz, yo'q, hali bu sinovda turibdi, farm komitetda, lekin mana biz shu o'qib, shu maqolani bilganimiz uchun, mana o'shani tushunganimiz uchun mana senga qo'lladik, haqiqatan san ham zarangizni boxabarsiz. Chunki uje o'sha tilda hammasi uje biz o'sha 20 yil oldin yangi gap, ya'ni biz uni uje buni hammasini sinab ko'rgan. Unvonga qaytadigan bo'lsak, bu o'zimizda beriladi yoki chetda beriladi? Yo'q, o'zimizda beriladi. Albatta, endi buni ham to'g'ri tushunish kerak. O'zimizda o'sha tibbiy hozir tibbiy hamma shifokorlarni litsenziyalash markazi ochilgan. O'sha yerda o'sha agentlik ochilgan. O'sha yerga borib, har 5 yilda har bir shifokor o'zini bilimini o'sha sinab va toifani olib turish kerak. Hozirgi bitirayotgan talabalar ham endi o'sha qimorojat qilib o'tishadi.
Hujjatga borib tajriba. Oldin bu narsa yo'q edi, uje bu narsa o'sha ishga kirdi. Faqat diplom bo'lsa, demak shifokorsan degan narsa hozirda demak ishlamaydi uje. Yo'q, endi ha, diplom bo'lsa shifokorsan degan beradi, lekin albatta bunga spetsializatsiya o'tish kerak. Ya'ni qaysi shifokor oz o'sha uski spektrda, ya'ni tor bir mutaxassislikni egallagan shifokor bo'lishi kerak. Masalan, kardiojarrohlik oladigan bo'lsa, kardiojarrohlik bo'lasan. Keyin o'sha sen o'qigan ordinatura sertifikati, ya'ni litsenziyasi 5 yilga beriladi. 5 yildan keyin albatta uni boshqatdan topshirib, chunki 5 yilda tibbiyotda ancha o'zgarish bo'lib ketgan bo'ladi va uni sen shu bu xabarmisan, shu haqida va ularni qo'llayapsanmi, shu haqida litsenziyani yangi olish uchun albatta kerak bo'ladi. Va uni hech qachon unutish kerak emaski, lekin chet ellarda bizani sertifikat har doim ham o'tmaydi. Shunga ularga o'zini o'sha fellowshiplari bor, yoki o'zini o'sha sertifikatsion kurslari bor. Masalan, o'sha Angliyadami, Amerikadami, Chexiyadami, masalan, har birtasini o'zini ma'lum bir yurak kasalligiga aniq mo'ljallangan bir kurs bo'ladi. Ya'ni yurakni oladigan bo'lsa, masalan, aortaning klapanini xirurg davolash yangi yondashuv degan bir sertifikatsion sikli bo'ladi. O'shalarga yozilsang, o'sha oxirgi ma'lumotlarni o'tib olasan, ko'rasan, o'zing sinab ko'rasan va senga oxirida sertifikat beradi. Sen shu kursni o'qiding va ular o'zi o'sha senga ishonib shu narsani qila oladi, degan sertifikat beradi. Bu sertifikating Chexiyada olingan sertifikating Ispaniyada, Italiyada ham o'tiradi. Yevrosoyuzda o'tadi. Va aksincha, masalan, Amerika assotsiatsiyasi kardiologlarida o'tgan anaqa ham sertifikating ham butun dunyoda keyin o'tadi. Bu nimaga yordam beradi? Keyinchalik oddiy konferensiyaga borganingda ham o'sha ishtirok etib, masalan, operatsiya ko'rsam maylimi deganda, o'sha agar bilasanmi o'zini degan san shu sertifikatni ko'rsa, professor umuman senga savol bo'lmaydi boshqa. Biladiki, san shulardan o'tdingmi, mana shu ilm o'sha nima deydi, top 10 talik kiradigan kardiochirurg joylarda san sertifikat o'tdi, demak, ular senga doveritetni sertifikat berdim, demak, ishonch katta. Demak, sen uni bilasan, i bo'ldi. Yo'ling tez ochib, o'sha operatsionniga boshqalar yillab, o'yinlab kiramaydigan operatsionniga 5 minutda kirib ketasan. Xo'p, Marsda aka, endi bu demak holatga bir kunda kelib qolgansiz, ya'ni o'zingizga yarasha qiyinchilikdan o'tgansiz, siz ham hamma yo'qsa talaba bo'lgansiz, qaysidir payt stressli bo'ladi obligatsiyada o'sha eng ko'p o'qiydigan sohalar bu birinchi o'rinda tibbiyot turadi, tibbiyot vakillari eng ko'p o'qiydigan ya'ni insonlar va bu protsessda o'zini nima deydi, dalina smertisi bo'ladi, o'sha yerda shifokor bo'lmaymikin, bo'lmaymikin, hamma narsa to'yib ketgan paytlar bo'ladi. Siz ham o'sha protsessdan o'tgansiz. Shu haqida keling qisqacha aytinglar, yoshligingiz qanaqa bo'lgan? Va birinchi savol, o'zi siz birinchi shifokormisiz yoki shifokorlar oilasida tug'ilganmisiz? To'g'ri, shifokorlar oilasida tug'ilganman. Onam shifokor, onam kardiolog. O'zlari juda ko'p yoshligimdan shu bannisi bilan bog'liq bo'lgan uchun menimcha bu o'zining hissasini qo'shgan. Endi qandaylik bu darajaga yetishgan hisobga olsak, o'sha nima deydi, gap bor-ku, agar odam o'z yaxshi ko'rgan ishini har doim qilsa, u hech qachon ishlamaydi degan, psixiatrni ish bilan o'tmaydi degandi. Yoshligimdan shu kardioxirurgiyani sevardim. Shu narsani shu qanday qilib dorilar bilan tuzatib bo'lmaydigan yurak kasallarini tuzatish kerak deb qiziqardim. Mana shu kardiojarrohlik aynan shunaqa soha, ya'ni dorilar bilan tuzatib bo'lmaydigan nuqsonlarni da problemalarni shu ochiq yo'l bilan tikish yoki kesish yoki yangi narsadan ulash bilan tuzatiladigan soha hisoblanadi. Aytganimdek, talabalik birinchi shu Toshmiyga kirganimda juda ham xursand bo'lgandim. Eski Toshmiy deyilardi u paytda, ya'ni tibbiyot meditsina akademiyasi keyin bo'ldi. Va o'sha birinchi kundan o'sha biz endi o'zbek patokga kirgan edim, lekin bilardimki o'zbek patokida bizda o'zbek tilida u paytda juda ham kam edi ma'lumotlar. Oddiy anatomiyamiz ham o'sha Sinyanikov Previs degan kitoblari bo'lardi, ular rus tilida edi. Shuni tushunish kerak bo'lardi. Вот va majburdik, rus tilini o'rgandik, o'sha rus tilida nima deydi, o'qib, ruschasiga javob berib, chunki qiziqardik. O'sha keyin o'sha ingliz internet уже yo'lga qo'yilgandi, internetda ingliz anatomiya kitoblarini varaqlardik, qarardik, farqini sezardik. Previs kitoblari masalan oq qora kitob bo'lardi, muskullar,
to'g'rilar ajratilmaganida seniki qancha yaxshiroq edi. Internetda hammasi undan ham zo'r ko'rinardi. Shunaqa o'rganib, mana keyin Rossiyaga borgandan keyin shifokorlar oilasi tug'ildingiz. Demak, shu narsa sizni uje yoshlikdan shifokor bo'lishingizni qaysidir ma'noda belgiladi. Ha, qaysi. Nega aynan kardioxirurg? Masalan, onangizda kardioxirurg bo'lganlar uchunmi yoki qanaqadir hodisa bo'lganki, sizni aynan bu sohada ketishingiz sababchi bo'lgan? Yo'q, o'sha onam kardiologlar, onam kardioxirurg emaslar. Va to'g'risini aytaman, onam umuman men tibbiyotga kelishimga qarshi edilar o'sha paytlari. Ya'ni nima deydi, baribir bizda shifokorlarning o'rni, oyligi pastligi shu tomondan ko'p o'sha balki boshqa yo'llarni o'ylab ko'rsam degan fikrlar ham bo'lgan, lekin men shu qat'iy bilardim, yo'q, men shifokor bo'laman va o'z o'rnimni egallayman degan. Juda ham ko'p mana shu muammo hozirgi kunda shifokorlarni sohasini diversifikatsiya qilayotgan, ya'ni yoshlarni shifokorlik yo'lida emas, boshqa yo'l. Masalan, hozirgi kunda media sohasi rivojlangan, ko'p shifokorlar shu mediaga o'tib ketishyapti, blogerlar o'tib ketishyapti yoki shu mobilografiya, IT sohasiga kirib ketishyapti. Sababi o'sha aytganingizdek, bir nechta og'riqlar bor. O'sha daromad jihatdan men hozir doktor bo'lsam, ertaga demak, o'zimni oilamni, o'zimni yoki ota-onamni ertaga hajga yuboraman yoki mashina olib beramiz ekanman degan tushunchalar bor, yana boshqa og'riqlar. Sizda mana shu narsa qanaqa kechgan? Nima sizni motivatsiya bo'lib turgan? Va hozirgi yoshligi nima degan bo'ladi? Bu juda ham menga qiziq hammaga. Endi menga buni birinchi o'sha jarrohlik operatsionida ishtirok etganim, ya'ni o'pish xirurgiyadan Baymakov degan domlamiz bo'lardi-da. O'sha 3-chi kursda o'zim yalinib shu xirurgiyani o'zi bilay, meni kim yo'qmi deb kirganimda aytgandilarki, agardaki oddiy shu appendit ham juda kichkina teshik bilanmi yoki boshqacha bir yo'l bilan boshqadan ustun yo'lini bilsang, butun xirurgiyani bilishing shart emas. Shu narsani yaxshilab qilsang, har doim odam senda ko'p bo'ladi, har doim klientlaring ham va bemorlaring ham ko'p bo'ladi va sen haqingda yaxshi gapirishadi deb aytishgan. Aytmoqchimanki, masalan, to'g'ri og'riqli joylar juda ko'p, lekin agar sen shu o'zingga maqsad qo'yib, shuni mukammal darajada bir narsani egallasang, har doim sen topda bo'lasan. Hech qachon va o'sha mukammalligingni to'xtatmasdan yana yengil-yengil narsani izlanursang, har doim odamlarga kerak bo'lasan, odamlarga mehnating sal, bu ko'rinadi sani mehnating, o'sha odamlarning sog'ligida albatta ko'rinadi. Ya'ni misol uchun katta pul topmoqchi bo'lsa, katta insonni ulukkasiga sababchi bo'lgan dedi. Ya'ni siz fokusingiz odamlarga yordam berish va siz bilardingiz bu yo'l orqali o'sha aytgan natijalarga erishishni qazirmoqni ko'rgansiz, to'g'rimi? Shunaqa, mana ayniqsa o'sha vita og'irlik momenti chet elda ishlab yurganingda o'tda endi ko'p tomondan senga yaxshiliklar bor va muhojirlik problemalari ham bor misol. Lekin albatta o'sha prezidentimiz orqali qaytib chaqirganlarda albatta savol katta bo'lgan. Borganda shu narsani yo'qotamizmi, nima bo'ladimi deb. Va bu ham katta og'riq. Shuncha bu yerda karyerani qurib-qurib, keyin yana orqaga qaytish bu odamni ikkilantiradigan narsa. Lekin o'sha test sifatida bir oyga biz bu yerdan o'sha otpuskalar olib keluvdik va ko'rdikki, yo'q, faqatda shu hamma narsani shu yerda rivojlantirsa bo'lar ekan. Qancha bo'ldi kelganingizga? 2017-yildan bo'ldi. Afsuslanmayapsizmi? Yo'q, mana hech hozir shu именно shu og'riqli momentlari ko'p, lekin uni o'zing xohishing bilan borib o'sha narsani olib kelib, borib o'sha kerak bo'lsa hozir daraja ustozani ham olib kelyapmiz, ya'ni уже hamma jihozlarimiz yaxshi bo'lgandan keyin, lekin shu masalan yengillikni qilmayotgan bo'lsak, borib ustozni ko'rgandan keyin ustozni bu yoqqa olib kelib, chet eldan, Amerikadanmi, Yevropadanmi iltimos qilib, ular ham уже kelib ko'rgandan keyin shart-sharoitda qo'rqmasdan operatsiya qila oladi deb aytdi. Va o'sha ko'nikmalarni shu yerda o'zida ko'ryapmiz. Ya'ni уже chet elga borish hojati yo'q, masalan, bemorlarga chet el operatsiyasida o'sha yerda qilinadi deb. Hamma shart-sharoitlar O'zbekistonda уже bor. Va bu hammasi siz aytgandek og'riqlarni og'riq bo'ldi deb shunga qarab emas, uni aylanib o'tib boshqa yo'llari bilan shu intilish, izlanish yo'llari bilan qilinadigan narsalar. Ya'ni o'sha aytgan narsalarga o'sha maqsadni aniq qilib qo'yib, demak, o'sha o'zini oxirgi tunnel oxirida nur ko'rib, shunga ishonsa, demak, hamma narsa erishsa bo'ladi.
degan bo'lardi, to'g'rimi? Ha, ha, albatta. Okay, talabalikni bitirdingiz, keyin magistratura? Talabalikni bitirdim. Talabalar paytida o'zi jarroh bo'ladigan odamlar yoki bir narsaga qiziqqan talabalik, hammamiz bilamiz, 4-5 kursidan o'sha bir narsaga qiziqib, o'sha yerga jurushga borgimiz keladi, o'sha yerda bir kasallanib ko'rgimiz keladi. O'shaga ko'proq qiziqamiz. Masalan, boshqa tibbiyot sohalaridan ko'ra o'sha o'zing tanlagan sohaga ko'proq qiziqib, boshidan borib boshlaysan jurushga. Xuddi shunaqa talabalik davridan biri, o'sha bizga o'qib yurgan ba'zilarda chet elda bo'lsa ham, o'sha iltimos qilardim, qolsam bo'ladimi? O'sha jurushga, ularda duty deydi. Jurushga qolsam bo'ladimi deb, o'sha jurushda ko'p narsalarni ko'rib olinardi. Ularga ishonchi kirarding va keyin ular o'zligi talab. Yaxshi ishchan odam bo'lsa, yaxshi ishlaydigan talabi va aqli yaxshi bo'lsa, ular o'zi taklif qiladi. Bu qaysi Yevropada? Ha, Yevropada, Rossiyada. Ular o'zi aytadiki, seni dalishni rivojlantiramiz deydi. Chunki ularga ham kerak. Masalan, katta-katta professorlar yoshi o'tgan sari o'rdagi o'rin kimdir tayinlash kerak. O'shanga ular o'zi qiziqadi. Izlanuvchan kim bolalar bo'lsa, ko'rinsa, ustoz ularni o'zligi jalb qiladi. Demak, hozirgi 5-6 kurslar va o'sha talabalarga jurushda ko'proq qolish tavsiya berasiz. Jurushda yoki o'sha o'zi endi masalan bir sohalar bor, lor masalan sohasi bor, MSKT, MRT sohalari bor, o'ta jurushda qolish shart emas. O'ta shu prosta o'sha apparatni ko'rish, praktikani boshlash kerak. Bizda yana bitta stereotip bor, ya'ni mesela katta klinikalar, xususan o'sha grudnoy deymiz, 16 eng topli krupniy klinikalarni hozir частный krupniy aytsak, men yaxshi shifokor bo'lishim qiyin. Endi hozirgi talabalarning fikrini aytolmayman, maqsadlarimizni so'rasak, mash poliklinikaga kirib olsam yoki de kafedrada shu domlo kirib olsam degan maqsadlari, afsuski, bu hammaga emas, aksariyat talabalar shunaqa. Nimaga desiz, bu yerda shifokorlar uje katta uje egallab bo'lishgan, ular bizani shogirdlik ham har tanish bilish bo'lib ketgan, yaqinga olishmaydi deyshadi. Bu narsa qanchalik haqiqat va haqiqat bo'lsa, bu narsa o'zgaryaptimi? Yo'q, albatta bu oldin haqiqatida, hozir umuman bunga to'g'ri emas. Mana biz ham aytib o'tgandek 4-5 ta klinikada ishlaymiz, o'shaning ichida mana Vohidov nomli markaz ham misol ishlaymiz. Hozirda O'zbekistonda xususiy sektorga va davlat sektorida juda ham ko'p yangi klinikalar, yangi anaqalar ochilyapti. Xo'p, talaba va o'sha uni o'qituvchisini orasidagi barriyerni oladigan bo'lsak, aslida hech kim birinchi kundan bir narsani bermaydi. Konechno, o'sha aytganda chet elda ham unga rekomendatsiya bo'lishi kerak. Ya'ni ozgina yurishing kerak, ko'rish kerak. U doktor senga ko'rish kerak. Sekin-sekin senga o'zmasidan oddiy aytganda davlaniyasini o'lcha, pulsini o'lcha deb mayda-chuyda ishlan etishi mumkin. U talaba 6 kurs talabasi, men buni bilmaymanmi? Konechno, buni bilaman deb kamsitgandek ko'rinishi mumkin-ku. Yo'q, aslida o'sha ko'radi. Qani o'sha aytganini qilyaptimi? To'g'ri baholayaptimi? Chunki shu menejerdan boshlanadi. Keyin o'sha bir hafta, 2 hafta masalan qunt bilan yurgandan keyin любой talaba baribir shu odamning ishonchiga kiradi va уже sekin-sekin u undan ham mas'uliyatli ishlanadi, ya'ni operatsiyada turishgacha narsani berishi mumkin. Nima deydi? Bizda o'sha stereotip bor edi. Men o'zim ham shu stereotip deb o'ylab ketgandim, o'sha chet elga bizda baribir bir narsamiz o'rgatishmaydi. Lekin mana hozir qaytib va boshqa talabalarni ko'ramiz, boshqa muassasalarda ishlab ko'ramiz. Yo'q, uncha ancha narsa o'zgargan. Talabani o'ziga bog'liq. Bizda endi o'sha butun menimcha o'sayotgan ekonomikasi bor yurtlarda shu ong bor. Ya'ni biz tezda va ko'p pul topmoqchimiz bo'ladi yoki tezda shu narsani tezda egallab olishimiz kerak bo'ladi. Ha. Bu hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Ya'ni o'zlar aytadi, bespatni sir mishlovka deydi. Ya'ni shundaygina bo'lmaydi bu narsa. U professor ham bu ilmga prosta kelmagan, demak unga 30 yil 40 yil sarfladimi, u ham senga shu bir kunda shu hamma bilimini bera olmaydi. O'shanga yonida yurib, o'sha davlatga kirsang bo'ldi. Masalan, men hali hech bir bizga kelgan shogirdlardan hali yomon bir eshitmadim. Birinchi hammasi mana keladi, reanimatsiyani o'rganadi, bemorlarni ko'radi. Keyin masalan xirurgiyani o'ziga shu qonun qoidasi bor, qo'lidan o'sha passiv boshqa narsa topshirgandan keyin masalan keyin operatsionniga kiradi. Ya'ni bu narsalarni saqlab o'tish qiyin, chunki bu o'zi har doim tushunish kerakki,
bemor o'sha uni chaqirgan professori yuzi turadi. Ya'ni u uni ishonib qo'yamaydi shundaygina ko'chadan keyin yoshgan talabaga. Shuning uchun uni tutish kerak emas. Mayli, ishdan boshlanadi har doim va umid yo'qotish kerak emas, to'g'rimi? Shu. Talabani o'zida qolgan gap ekan. Hozir bu narsa stereotiplar uje ancha kamaygan yoki yo'q ketgan. Mana chet elda ham o'sha aytaman, nima shunday borib, nima deydi? Shunday borib sraz operatsiya kirmaganmiz. Borib tanishib, o'sha kun tartibi qanaqa, qachon operatsiya va qachon bemor ovqatlanadi, shuna emasmi, qatta nima joylashgan, birinchi o'rganiladi, bir hafta yuriladi. O'sha katta ustozi chiqqandan keyin sohiblar qanaqa operatsiya qildingiz, nima bo'ldi? U gapni buni qildim, buni qildim dedi. Sen o'shanda bir o'zing bilgan savollar bersang, yoki sen o'zing tajribadan kelib chiqib bersang, u bu bilar ekan dedi. Bekorga savol bermayapti dedi. Keyin safar o'zi qiziqib chaqiradi seni. Mana qaraman, mana qanaqa qilaman. O'shanga meniki tezroq chiqadi dedi. Uje unda. Agardiki, masalan, bilaming bo'lmasa, shu savollarni bermasang, u ham o'qishga kelibdi-yu, bo'ldi, o'qib sertifikatini olib ketaveradi ham deyish mumkin-da. Unda hech nima olmaysan. Aymina shu narsani shu O'zbekistonda biz qilganmiz, shu yerda operatsiya qilganmiz, lekin mana shu jihatlarini yon tomonini qiynalmaymiz. Shu uje tajribadan kelib chiqdi, borib shu javoblarni unga bersang, u aytadiki, "Ha, men ham qiynalardim" deydi. To'g'ri. Lekin men hozir mana qasdan o'ylab topdim deydi. Keyin sen buni qanaqa qilasan deydi. Keyin aytadiki, "Keyin 10 marta gapirgandan keyin 1 marta sen ko'rsataman" deydi. Olib chiqib, o'sha avtomatikki operatsion narsani ko'rsatadi. Ya'ni privazniz bo'ladi. Bir kunlik bir narsa bo'lmaydi. Va O'zbekistonda ham ancha shu narsa uje rivojlandi. Xudo xolisa bunga biz xursandmiz. Zo'r. Mana demak, talabalik paytingizda ham siz shunaqa praktikani qilishga harakat qilardingiz. Va shunaqa bitirdingiz, to'g'rimi? Ya, qarindoshlar orasida har doim men o'sha qurbaqalarni, boshqa narsalarni so'yuvchi bo'lib nomim taralgan. Chunki butun umr endi uyimizda mehmonlar kelganda har doim ko'rishardiki, men o'sha tez ko'rishib, yaxshi mustatib, keyin o'zim ishim qilib ketardim, ya'ni ko'rishardi, shu bir narsalarni ko'vlab, bir narsalarni qilardim. Magistratura. Bizda o'sha ordinatura bo'lgan. Ordinaturada o'sha polni yurakda, ochiq yurakda operatsiyalarni o'rganishni o'rganganmiz, ishtirok etganmiz, bemorlarni olib borganmiz. O'zbekistonda o'qigansiz? Yo'q, bu hammasi Rossiyada bo'lgan. Rossiyada. Keyin undan keyin o'sha Rossiyada qaysi institutlarni o'qisiz? Rossiyada o'sha Petrovskiy nomidagi xirurgiya markazi. Bu o'sha YouTube bir Rossiyaning Moskva shahrining YouTube kardiologik jarrohlik markazlaridan biri hisoblanadi. O'sha yerda mana 2 yil kirish qanchalik qiyin bo'lgan? Bu proses qanday bo'lgan? O'tdim o'sha o'tki kirishim o'sha 5-6 kurs talabaligimdan boshlangan, ya'ni kirib o'sha Zhbanov Igor Viktorovich degan o'sha katta mutaxassis bor yurak jarrohligi bo'yicha o'shani operatsiyalarga qatnashish uchun bo'limida jujur turardim. Bemorlarni rentgen, UZI boshqa yerlarga o'sha katalogda olib borib olib kelardim. O'sha bahonada olib borganimda o'sha echolarni, yurakni joylashuv, rentgenda nima ko'rinib, hammasini ko'rardim. Kitobda uni taqqoslardim. Keyin o'sha professor operatsiyadan chiqqandan keyin u savollarni berardim. Qanaqa operatsiya qildingiz, nechta tomir tikdingiz, nima qildingiz? Keyin sekin-sekinlik bilan u odamda menga qiziqish uyg'ondi. Ular meni operatsiyaga taklif qildilar. Keyin u payt talabangiz. Talab edim. Keyin 6-chi kurs bitirgandan keyin o'sha Rossiyada davom ettirish o'zligi taklif qilishdi. Ordinaturaga biz kir, biz senga yanada mukammal o'rgatamiz deyishdi. Shu bilan dokumentlarni topshirib, institutda bu yerda yaxshi o'qigan uchun biz ekzamen kirib ketganmiz. O'sha ustozning tavsiyasi bilan va o'sha qizil diplomni o'qigandim o'tdi, o'sha ularda hali u bor. Biz ekzamen просто suhbat ostida kirdik va o'sha kishining qo'l ostida yana 2 yil o'sha malakamni oshirib, o'sha hamma operatsiyalarni qildik va yana o'sha aytganimdek ish faoliyatimda ko'rsatkichlarimiz yaxshi bo'lgan uchun, ilmiy saroqat yaxshi bo'lgan uchun keyingi, ya'ni darajada uje qiziqib boshladi, ya'ni qaysi kasallarda operatsiya qilish kerak, qaysi birda operatsiya qilish kerak emas va shu asosda ko'p bemorlar kelib so'raydi. Yoshlari katta, bir 70 yoshdan oshganlar yurak operatsiyasini ko'taradilarmi yo'qmi degan o'sha yerda Rossiyaning o'zida ham ko'p savollar bo'lardi. Va men shu qiziqib aytdimki, domlamga, domlaga iltimos, menga shu bir mavzu beringki, bizga ko'rsatib beringlar. 80 yoshmi bemor, 90 yoshmi, 96 yoshmi, mana qolamiz-ku shu bemorlarni. Chiqishi yaxshi, operatsiya yaxshi chiqadi. To'g'ri yondashuv bo'lsa, to'g'ri qilinsa,
bemalol odam yana dalish umrini ko'rishi mumkin. Va u bunga ham xursand bo'ldilar va shu asosda aspirantura degan, ya'ni keyingi o'sha ilmiy PhD unvonini olish uchun o'sha o'qishga kirdim. 2015-yil kirib, 3 yilda oliygoh Rossiyaning o'zida o'sha yurak ochiq operatsiyasida tomir tikish, aortikalar shuntlash amaliyotini 70-75 yoshdan katta bemorlarda qanday o'tkazish haqida ilmiy ish yozib onu yokladım. Bu kişis arada pauza buluyor mu? Yok, devam ettirirken. Oşa bir yıl aldım, başlardım ben tergerliğini. Yani oşa kengi benim maksadım ne bu işe karab, oşa yergi barıp, bize deyin hirurgiyede revize deyilerdi. Yani cayını korup, cayleşirini korup, logistikasını toğulup, oşa yergi imkan kadar barıp, oşa işançı kırışı harap kılardım. Bu narsa yaxshi mi? Nima bo'ladi? Bir xilda magistratura, bakalavr bitiradi, qanchadir 1-2 yildan keyin keyin kiradi, orada PhD'dan olib. Yo'q, sovib qoladi. Qiladi. Agar inson har doim bir dvijeniyda bo'lmasa, u sovib qoladi, keyin uni xayolini buzadigan omillar ko'payaveradi. Agardaki u faqatgina yo'q, o'sha o'zini oxirgi nuqtasigacha yetaman desa, pastdan izlanishdi bo'ladi va yeta olmaydi lekin. Chunki unga qarab tibbiyotdan rivojlanadi. Yangi gorizontli paydo bo'ladi. Juda yaxshi deymi? Rossiyada siz shu ordinatura, keyin bo'lsa PhD yoqladingiz. PhD yoqladim. Paralelni demak ishlashi paralelni o'sha paralelni ishlash yo'lga qo'ydik, o'sha yerda ishlardik. Keyin 2016-17 o'sha Vishnevskiy nomidagi xirurgiya markaziga ishga taklif qilishdi. U taklif qilish ham o'sha yoqlagan ilmiy ishim bo'yicha, yo'q, Beijing doktorat qilgandan keyin endi ona nima deydi? Ommaga e'tiborni tortasan, leksiya o'qisan, shuni o'zida o'sha yerda jarroh bo'lib chiqib, bizaga institutimizga kelib shuni yo'lga qo'ygan. Yosh katta bemorlarda operatsiya qilishdi deb aytishdi. O'shanda meni bu yerda ustozim ruxsat berib, men bu yerda yana 2 yil ishladim. Ish qidirmagansiz, ishni qidirgan. Ish qidirgan. Va o'shanda keyin o'zimga o'zim aytganman, ha, demak bekorga emas. Rasmini shu narsani yoqlabsan, ommaga e'tibor qildingmi? Omma bunga qiziqib turibdi, omma bilmasdi qanaqa qilishni. Mana endi seni o'zi jalb qildimi dedim. Va o'sha chet el stajovkalarisidan o'shanda yo'lga qo'yganman. 2016-17 yillari o'sha Amerikaga qiziqishim katta edi, to'g'risini aytaman. U yerda qanaqa, okeanni yo'qda qanaqa va o'sha birinchi bor bilsam, o'sha ularda USMLE degan programmasi bor. Va o'tdi o'sha fellowship yoki o'sha rezidentura degan bo'ladi ularda. O'shanga borish uchun o'sha albatta USMLE'ni topshirish kerak degan anaqa bo'lgan. Tushunchi hosil bo'lgan va o'sha USMLE kitoblarini sekin-sekin izlanib ko'rib, undan-da ko'p informatsiyaga ega bo'lganman. Ya'ni Rossiyani ham bilimi Amerikadan qolganligini o'sha yerda ma'lumlayman. Bakalavr, ordinatura, PhD hatto yoqlabizda va USMLE'ni ko'rib, сразу chunki yondashuv umuman boshqacha, mana o'qitish protsedurasi yaxshi. Mana bizda biz o'rganganmiz, anatomiya birinchi osteologiya, keyin arterologiya, keyin muskul o'rganadi, keyin organ patologiya o'rganadi deb, shunaqa angiologiya qilibdi. Men bu rus, SSR davri balki o'qishlardi, tushunib qo'yaman. Masalan, Amerikada umuman boshqacha, o'tdi, qo'l beriladi. İlk kolla içinde var. Muskullar, tamırlar, nima hammasi bittada o'rganadi. Yani ularda bittada tushuncha hosil bo'ladi. Xuddi shunaqa o'sha kardiohirurgiyada ham USMLE'ni o'qiganimda umuman tibbiyotida juda ham men bilmaydigan savollarga javob qidirishga majbur bo'ldim. Rossiyada bu haqida umuman o'ylamasdikam. Bu yerda oddiy infeksiya endi buni mana ko'rishingiz mumkin. Doktor House masalan serialda ko'p bu narsa. Masalan, oddiygina qayoqdan kimdir pashi chaqqanning o'zida bu pashshaning ichidagi toksini borib yuragini bir mushayga ta'sir qilganini bu qiziq narsa-da, chunki bu ulushmishonamasini tekshirib chiqishgan haqiqatda Rossiyada sal boshqacha yondashuv edi. O'shanga nima edi, sal kruggazorim o'zgarib, o'sha USMLE'ni o'qish yangicha narsalarni o'ylab topdim-da va bildimki, shu ilmiy ishimni chet elga ham o'g'irib va buni bir katta maqolalarda reytingi baland, Scopus reytingi baland joyda bir publikatsiya qilmoqchi bo'ldim.
publikatsiya qilgandan keyin o'sha albatta o'tdi o'z muallif o'zini pochtasini va telefonini qoldiradi kontakt sifatida. Bu o'sha pochtamga juda ham ko'p Italiyadan, Chexiyadan, Amerikadan savollar yo'ldi. Qanday qilib Rossiya sharoitida siz shu amaliyotni qildingiz va qanaqa natijalar, siz ko'rsatgan natijalar qanaqa erishdingiz degan. Qabul qilgan edingiz. Ha, juda ko'p savollar bo'ldi va shu savollar asosida gaplashib pochta orqali birinchi gaplashiladi, keyin o'sha paytda Skype la bor edi, Skype'dan gaplashiladi. Keyin u odamlar o'zi qiziqdi. O'sha jarohlar ham va so'radi, o'sha o'zingizlarda o'sha master-klasslar yoki o'zingizlarda konferensiya Rossiyada o'tkazganimizdan chaqiringlar deydi, biz ham ko'ringlar deydi. Shu arasasi o'sha xirurgiya Vishnevskiy markaz bilan o'sha biz Amix degan yangi bir katta konferensiya hosil qildi. O'sha paytda butun dunyodan ko'p xirurglar keldi. Endi men o'sha o'zingiz qiziqishim tufayli ular bilan yaqinroq gaplashdim. Va hammasidan iltimos qildim. Ha, men borib joyida endi ko'rsam maylimi sizlarni ishlaringlarni deb. Hammasi faqat xursand bo'lib, da, konechno deb. Va shu asosan hozir mana ko'p ishlarimiz ancha yo'lga qo'yilgan. Ya'ni ma'lum bir yangilikni qaysidir biz o'sha chet elda ustozlar qilsa, biz sadece aloqaga chiqamiz. Endi bir 10 kun, 20 kunlarga beramiz vaqt, o'sha narsani mukammal qilishadi. Keyin endi biz borib ko'rsak bo'ladimi deb. Ya'ni networking yo'liga qo'yilgan. Bu narsa haqiqatda ishlaydi. Sinergiyani hosil qiladi. Ha, bu sinergiyani hosil qiladi. Hozir internet bor, til bor. Bu juda ham seni hamma yerga yetkaza oladi va hamma informatsiyani O'zbekistonga olib kela oladi. Shu tariqa shu Asad kardiohirurglar assotsiatsiyasiga a'zo bo'ldingiz, to'g'ri? Ha. Va shu tariqa o'sha 2-3 marta sen doklad qilgandan keyin seni avtomatik ravishda ular o'zligini ham chunki xuddi yosh talabalari bor, o'zini yosh rezident xirurglar bor, ularni maqolalarini chop qilish kerak, litsenziya qilish kerak. U ularni nima deydi? O'sha litsenziyalarga sen ham saftir qilibmas, o'sha sen tekshirib beruvchilar qo'yadi, chunki biladi sen problemani bilasan. Bu problemani nafaqat Amerikada, balki Osiyoda qanaqa ketishi, Yevropada qanaqa ketishini bila olasan. Shunga o'z fikringni bildirish uchun sen ham o'sha o'z assotsiatsiyasiga kiritadi. Va albatta har yili mana hozir bizadan dokladlar va yangi biza deb bo'layotgan tekshirish o'zgarishlarni o'tdi doklad qilib qilishga iltimos qilishadi. Juda ham zo'r hozir mavzuni ko'tardingiz. Har bir muvaffaqiyatda muhit o'rni juda ham katta, ya'ni o'sha aynan community-lar shu narsaga xizmat qiladi. O'sha aytganingiz ham hamma dunyodagi barcha top kardioxirurglar yig'ilib, demak kim innovatsiya qilsa, kim yangilik qilsa bir-biriga share qilib, shu narsani o'zida introduce qilishi bu haqiqatan juda ham zo'r narsa, rivojlanishda ham networkingni o'rni va shu o'rinda talabalarniki ham hozir aytdingiz, ordinatorlar yoki PhD yo'qligidan o'zini community-lari bor va u community-ligi o'sha assotsiatsiya deymiz ham har xil nomlari bor. O'tki kirish qanaqa talablari bor yoki hamma bemalol qo'shiluradimi? Yo'q, o'sha katta-katta portallar bor. Yoki o'sha aytganimdek, har bitta mana Mayo klinikasini, Cleveland klinikasini, Amerikani oladigan bo'lsa, Rossiyada masalan Bakuriy institutini saytlari bor, novostni anaqalari bor. O'sha podpisatsiya qilingan bo'lsang va gaplashib tursang, o'sha networking qilib, pochta orqali gaplashib tursang, ularda hozir eng qizig'i, o'zi paytda kam edi, hozir juda ko'p grantlar bor. Grant, grant bu degani talabalarga tushuncha, bu ko'pchilik o'ylaydiki, grant bu pul to'lash kerak deyiladi. Yo'q. O'sha katta-katta klinikalar hozir grantlarni yo'lga qo'ygan, yoki membership fellowship degan programmalari bor. Bu nima degani? Bu degani agardaki sen o'sha ular yoritayotgan problemaga qiziqsang, ular yiliga masalan 10-15 ta odamni o'zini hisobidan o'sha kerak bo'lsa o'sha biletlari bilan hammasini borib kelish biletlarini qilib beradi. Endi asosan vizasini o'zing borib viza qo'ydirasan-ku, lekin qolgan hamma xarajatlarni o'ziga oladi va o'sha bahona sizga nima deydi, o'sha biletlarni olib beradi, borib joylashuvini ta'minlab beradi, o'sha klinikaga borib shu narsani o'rganishini ta'minlab beradi. Ya'ni xarajat qilsang yoningdan faqatgina o'sha u berayotgan puli yetmas, o'zingga narsa olmoqchi bo'lsang ham xarajat qilasan, qolgan hamma xarajatini ko'taradi. Ularga nima kerak? Ularni missiyasi shu o'zidagi muammolarni rivojlanayotgan davlatlarda dem rivojlantirish va o'sha muammolarni tezroq bartaraf etish. Mana o'sha aytganimdek, masalan, bizani regionimizga, ya'ni bizani joylashuvimizga O'zbekistonga endemik kasalliklar bor, yurak qon tomir jarrohligidan ham bor.
Mesela bu kol keserliği var. Yürek kan damar cerrahı da DMJP, DMPP diyen yani bizden tohuma noksanlarımız var. Bize de çok uçuruyor diyen bizden yurtumuzda, bizden şu Asya devletlerinde. Bu uçuşlara mesela 20 yıl, Amerika'da şu şöyle kem uçuruyor. Lekin öyle bundan 20 yıl, 30 yıl aldım ketken için. Öyle yani şunu sile de kem ayetleriyle ödüp öyle hizmet kıladı. Yani şu bağırıp 10-15 yıl adamı okutu, apkesi. Bize gevokşar diyen bir adı bunu aslında yol yıkıysa o sözünden keserlik kem ayadı. Ve o yada öyle uzun misyasını becergenliğine hakkında kursan buladı. Bu bugün öyle pulunu ayamaydı hiç kaçan. O şana inabat gelçilerin halime, şu haz talebelerde kopyada gözü de mesela statya yaz, tezis yaz, proste şu kıyam, bir de kıyam ne yapıp etsin yardım da bir de publishing kılıp çıkar gendisin, yerin adı, kaçan buladı, o kim taklif kıladı. Ona ki öyle şirinmez. İnternet her dön kurup duruyor derse, yani kodlu kodlu damlalı kızı kızı çiğmelerin her dön kuradı, uzu alakaya çıkar. Çünkü yani, her bir de tezis başkanası yöğretken adam uzunu kontaktan elbette kaldırdı, iki poçtasın. Uz özden yaptılar, teşhisiz poçtasız iki yiyen buladı. Assalamu aleyküm, ben mesela İndonezya'nın cerrahımı, ben bunlar koyup siz, ben kızıktım. Şunu yapılaşan şey buladı mı dedi. Şu bilen kurup derse halbuk giderdi. Hiç kaçan uşağın ucu Uzbekistan'dan aldı ne de o mesela ciddiye varsayın Uzbekistan'ın kopçili tanımazdı. Hazır ucu Uzbekistan'dan uzun yarışı oranımız var. Ve yani etkendi fakat karzı kirurgi edemez. Başka pazanoşun kirurgiyede, urologiyede, onkologiyede cüdham katlı işlerimiz var. Ve bunu yaş doktorla kurum türüptü çıkıp taklat kıladın. Aeroportta kop, kurup alasın yaş doktorla cüdham kop, fazla uçuş kop. Var daklat kıladı, onlara çıkarken ki ucu bütün dünyaya Uzbekistan'ı biledi. Biledi ki Uzbekistan şu ve operasyonda şuna kadar sırada bu vardı. Ve o uz özden Uzbekistan mafkayını dünyada inandı götürdü. Zor. Ben maksim, katta rahmet. Maksim ki hassızı işitip ben bunlar sana kurdum. Yani dinamikada, adam uz dinamikası toçka prarivali buledi. Ben hassı kur etmişiz cariyanını sezdim. Doimo yengillik intilishingiz, bilimga chanqoq bo'lishingiz, bitta narsa bilan kifoyalanib qolmasligingiz ko'nikmasini ko'rdim va yana bitta narsa o'ylaganim ustoz, ya'ni bir ustozni etagini ushlash, uningga qattiq nima desa etganini qilish va ko'rdik o'sha ustoz sizni keyin dalnishim Rossiyaga borishingizga sababchi bo'ldi va keyingi qadamlaringizga juda katta hissasini qo'shgan. Yana boshqa omillar bo'lsa va shu ustozning o'rni yani qanaq ko'nikmalar hozirgi talabalarga yetishmayapti. Aytib o'tganimdek, hozir ha, o'sha agar siz ustozingiz o'sha bergan hamma ma'lumotni hazm qilib bilsangiz va undanda yengillikni masalan unga o'zingizga, o'ziga ustozingizga savollar bersangiz, sinergiya hosil bo'ladi va ustoz ham o'zining kamchiliklarini yoki yengilliklarini siz orqali bitirishi unga oson bo'ladi. Masalan, oddiy qilib aytganda bir xil ustozlar konservator bo'ladi, ya'ni ular uz ishga buyurgan ishni har kuni qilib yuradi va unga yengillik, ya'ni yengillikni o'qib kelish bir qalada ulgurmaydi. Oila bo'ladi, boshqa faktorlar bo'ladi, omillar bo'ladi. Lekin u yetilolmagan narsaga sen uni yetkizib bilsang birgalikda, ya'ni masalan, oddiy misol qilib aytganda ustoz mana o'sha operatsiya yoki davolash metodikasini qilib yubdi butun umr. Lekin butun umr Amerikaga bormoqchi. Lekin bora olmaydi, tilini bilmaydi, bu narsamaydi. Agar sen oddiy tezis shu qilgan operatsiyalarni ingliz tiliga o'girib, internetga joylab va Muradov va Yarbek deb masalan yoki boshqa o'sha o'zining ustozining familiyalarini kiritib joylasang, ular o'sha doklad o'qigan odamlar dokladga kiritib qo'yilsa dokladga, o'sha familiyalarni chaqiradi o'zi, kelinglar deydi. O'sha asosida masalan o'sha ustoz san va ustozing pastusda borganda ularga chaqirilgan приглашение, invitation letter deyiladi. Приглашение bordi, unga ham viza beradi bemalol va boradi va ko'rin turtki ustoz o'zining shogirdini amallari yordamida o'sha o'zi erishgan narsaga erishdi va unda yanada krugozor boshqacha bo'ladi. U keyin o'tdi yerdagi narsalarni ko'rgandan keyin qaytib keladi-da, unda yana o'sha yoshligidagi uyg'onish paydo bo'ladi, ya'ni yengilliklarni qarasaki har kuni ishi rutina deydi. O'sha har kuni qilgan ishi уже chet elda unaqa emas. Уже undan ancha o'tib ketishgan. Va o'shanga har doim sinergiya, ya'ni ustoz shogird bitta bo'lib yurish kerak. Ustoz yo'li ustoz topishga doim harakat qilish kerak. Harakat qilish kerak.
Ve yaman ustaz, yaxşı ustaz bu mıydı? Mesela, yani ben özüm deyim, ustazlarım her şey bu. Hemenin babran plusu var, minusu var. Ve sen özünü dünya Putin'i, yani yöleğini şuna pırşın gerekti. Plusunu alıp, minusunu almaslık ve eğer cüda ya minus kubası şu adamdan sekin kaçasın babran. Halis anlamasın. Çünkü sen o ustazdan kub nasıl alamıyorsan. Lekin, çünkü yoksa yaşra basayım, lekin plusu kubrak ya yandırsın. Umarım başka şey yok geçsin, şu an için hasıl kılışım mümkün de. Çünkü hiç kaçan pohtaş gereğimiz. Neme hatalı bugün ki sizde hazır eslep, mesela ki başta kama geldiğinde belki vahli rabun arası girişlerden ve ki ben bunları uyduğuz işli bu mesele diye halat iskaysi bugün. Doğrusu ne deme, mesela hazır geçe hemen yaşlı, bu da kuşkır, ona katta hatalarla öyleyme, lakin hazır ki kuvvetken operatörlerimiz, hazır ki yüreğim öncelerini, eğer imkan bulsa, 10 yıl aldığımız bir İstanbul'a upgrade'im olardı. Eğer ben şu yaşım, uşup ayette cüde yaş bol etmez, hazır ki devrede boyamdı. Şundan anaklamam, çünkü uşa bir iki de damlarımız konservatörlüğe hesabıge, kopken yeni yeni meselelerden bize keçirağı malum oldu Uzbekistan'da bu mesele. Yani, lekin, misal tarifi etti onu. Uşenge, lekin iyi asasisi til. Babram, eğer de ki hazır bu til kandı, bu yordam yaratken, sana bütün dünyayı tanıt etken, sop ki o gendi. Ben ki birinci sınıftan ucu. Bırgen bularız. Hani sıfırge, yuki ayıtlayı kırışıp yöndeşken bulardım. Çünkü şu asosiyet eğitimi doğrusu bizden yaşlarda şimdi kop kalama emin bulamaz çünkü hande kim maşını yuttu, hande telefonunu aylaştırıp attı, maşınaka kopra kızık yukatadı. Kim kanaka operasyonu kuvattı, kim yüreğini kanaka bunaka kuvattı mı, kim de tez rahat çıkıp attı, keser sağlayıp, kim de sekir o diyen mavzulu kem. Ondan sonra anu artist bana akıttı, ben bir artist bölge varıptı. Ben bir telefonunu mamlaka yeniledim, ben bir maşinalini tanyurofka kıldım. Maşinalini yaptı, kopra doğrusu. Daha tıbbiyat sahasını içi deyem. Hakikaten İngiliz dili onunla hakikaten güdeyem dolzar mavzu. Bizi bu narsanın orgen yanımızda hazır günde bütün talebeli, 20 bin, 30 bin teçe tıbbiyat talebesi olsa, 10 faiz atropası bilede ya bilmeyi İngiliz dili. Bu hakikaten etkenizde. Uyuz hayatınızı tasdikli ve etmez, İngilizce kançalı mükemmeliyle. Ya, mükemmel. Hem yani başka, yani, talebeli doğrudan bir külgülü bir halet var. Mesela bize de talebede eğer 15 minut kurtarıp kentilerde diyen gap var. Yani eğer ustaz kimese, kursan bulunadı. Çetelde tezkarısı. Çetelde eğer ustaz kimese, talebe onu süt geçen aşırışı mümkün. Çünkü bu talebe çünkü pul tölegen, şu okşıge ve o işe bilimi alış gereği şu günü, şu payette, şu sahada, şu temada, o bilimini alış gereği diyen üsteme var. Bemar dedim ben şu, eğer ustaz kemese, ona varıp onu süt gibi verirdim. Ege ben pul dolap koydum, sen kemadiyim, ben şu bilimi almadım diyen. Yani bu cüda vakt, cüda kadirliyim. Bize de talebeliydi, akno bop kaldı, ustaz kemadiyse, kursan anamız koç biterdim. Şu tamamen anca külgüleyim. Uşenge yazdığı ki yaşlıgı yine uşa hiç kaçan vakti yani boy vermeyle şimdi mesela oylama geldi kim böyle oylama geldi böyle de aile başka cüdü kop amıllı var ve evren sana tohtet edin. Hala sen alamasın mesela neydi uzun sevip kovatken işini kovatsana leken uyudu bu kanadan kar halbası hala sen alamasın taşıp uşaylı uzun fikirleşini karatasın demek bu işin kop gitti vakti. Uşenge imkan kadar yaşlıydı eğer bir anı bazen zor kılıp hemen sen tayyilip koysin. Fakat yine tez rayı yaşıksan. Bizi hazır günde şu talebeliği İngiliz dili anakamızda var. Tribünyemiz var. Yusumlu başlaştığında. Yani bayan çünemde yengili buldu. Yani siz ordinatürayı bitirip PhD kılıp Yusumlu'dan yeni yengili topkeniz. Evet, kanka. Ve hazır günde bizim yani, tayyilamızı 3 ay içedi. Bize de okulçuları çoğuz gerçi böyledi. Yani bu şunç okul gelmen kendime, lakin bu umuma başka narsalar. Yani klinik fikirleşe, uz gerçini kuramaz. Hazır kundayım, yusumluğuna talebeliği kaysa davırdan tavsiye vergen bularız. Ve bu kançalı muhum. Bizi iyi duramayız, lakin şifakor sıfatında siz fikiriz. Yok, şifakor sıfatında şu yusumluğuna bir de tamamını ettim. İkinci tamamını etmek için Amerika'da yani work and travel diyen narsa var. Bu yamcı zor narsa.
bu insonni o'sha dunyo qarashini o'zgartiradigan va fikrlashni o'zgartiradigan narsalar hisoblanadi. Ya'ni siz so'rog'ingizga javob beradigan bo'lsam, USMLE'ni o'qib boshlasangiz, siz bilasizki, shu organizm, yurak o'zi inson organizmini boshqacha yondashib o'rganish haqida ma'lumotlar sizda paydo bo'ladi va boshqacha fikrlaysiz, o'sha klinik fikrlashingiz o'zgaradi va siz solishtirasiz o'sha maktablarni, ya'ni Rossiya maktabi bor, Turkiya maktabi bor, Amerika maktabi bor, hammasini o'rgatish sistemasi baribir sal bo'lsa ham farq qiladi, lekin Rossiya va Amerikaniki butunlay farq qiladi. U shularda o'zingiz uchun o'sha pluslarini olasiz, masalan, Rossiyadan maktabidan o'sha kitoblarni o'qib bir plus olasiz, Amerikadan olasiz. Lekin faqat USMLE'ni o'qib uni amalda tatbiq etmasangiz qiyin. Siz chunki uni faqat kitobda shunaqa yozilgan ekan deysiz. Anaqada nima deydi? Amalda qilsangiz undan ham ko'proq anaqa olasiz. O'shanga masalan work and travel zo'r narsa. Ya'ni sen USMLE'da o'qiding, o'qiding, ingliz tilida uje til boyligini ham ochdi, terminologiyani ham ochdi. Va sen masalan work and travel 3-chi kursda masalan uje work and travelga berib bir joyga fellowship qilib masalan borsang, oddiy kasal ko'rishingizda ham ko'p savollar berasan, ingliz tilida de ustoz seni to'g'ri tushunadi va undan da senga qiziqish bo'ladi. Ya'ni sen borib uje masalan oddiy sariq kasalmi, oddiy boshqa bemorlar, oddiy kasallikni qanday O'zbekiston tuzatadi, qanday Amerika tuzatishigacha borishi mumkin va fikrlaring o'zgaradi va yana bir aytaman, til boyliging oshadi. Ya'ni amalda hamma narsa bo'lsa, keyin safar kelib USMLE'ning ikkinchi kitobini undan ham qiziqarli bilan o'qiysan-da. Chunki prosta o'qish bo'lmaydi. Hozir nuqtagacha men o'quvchilarga ana qilib aytardim, birinchi ingliz tilini o'rganish kerak. Ikkinchisi bitta nuqtada cheklanib qolmabdilar. Ya'ni ingliz tilini o'rgangandan keyin amalda ishlatish kerak. Out of box chiqish kerak. Ya'ni dunyoda nima bo'lyapti? Work and travel, boshqa community'lar, stajirovkalar hammaga chiqish kerak. Ya'ni aloqani rivojlantirish kerak. Bu juda muhim. Okay. Ya'ni kelajak haqida qisqacha endi aytsak, ya'ni hozir kunda qotgan faoliyatingiz va kelajakda mana 5-6 yilda nima o'zgarishlar kardiologiyada bizda kutilyapti? Xususan o'zingiz balkim nimalar bilan shug'ullanishni rejalashtiriz. Kelajakda albatta hozir o'sha o'sha doktorlik dissertatsiyamizni boshlaganmiz. O'sha narsa asosida ishlayapmiz. Doktorlik dissertatsiyamiz shu yurakni kichkina kesma orqali yurakni ko'p jarohat bermasdan tuzatish metodikasiga bag'ishlangan. Ko'rib turibmiz, Osiyoda bizani shu yurtlarimizda bu narsa rivojlanmagan. Lekin chet elda odamlar yurak operatsiyasiga 4-5 kunga yotib bemor uyga chiqib ketyapti. Shu narsani o'zimiz yopib kirmoqchimiz. Chunki bizga kam joyimiz yo'q, xudoga shukr, ko'p narsamiz bor. Demak, shu narsani o'zimizni aholida ham qilib, tatbiq etib, aholimizni yanada sog'lomlashtirishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Keyin yana bir o'sha yoshlarga yoki o'shani boyaga yetgan tizim, ya'ni patsientlar bilan bemorlar bilan doktor orasida bariyeri yo'qotish. Bemor qachon xohlasa nima shikoyati bilan kelishi yoki gadjetlar asosida o'sha bir programmalar tuzib, shu o'zimizdan shu programmalarni tatbiq etish, ya'ni yurakda muammosi bormi, uni doktor obligatsiyasini ko'ryaptida, shunga yarasha сразу tavsiyalar beryapti, ya'ni og'irlashmaslik. Va yana bir jihatdan yurak kardiochirurgiyasi bo'yicha bir kamchiligimiz bor. Hozirgacha O'zbekistonda bu o'sha yurak ni ko'chirib o'tkazish transplantatsiya masalasi juda dolzarb turibdi. Juda bu bo'lgan bizda. Bizda endi bitta amaliyot shunaqa bo'ldi. O'sha davlatimiz rahbarining topshirig'i bilan. Ammo bemorimiz yaxshi ko'chirib o'tkazildi, yangi yurak qo'yildi, lekin keyingisiga hozir yana ozgina izlanishlar bo'lib turibdi. Chunki u Moliya vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi birlikda ishlashyapti bu bo'yicha. Ya'ni kelajakda baribir ham biz buni ham yo'lga qo'yishimiz kerak. Chunki ko'pgina bemorlarimizga afsuski faqat dorilar bilan, faqat kichkina jarrohlik bilan yo'l qo'yilmaydi. U yerda faqatgina yurakni ko'chirib o'tkazish bilan yordam bera olasan. Hozirgi kungacha o'sha bemorlarimiz Qozog'iston, Qirg'iz, Turkiyalarga borib shu ishni qilib kelyapti, ammo juda ham ko'p to'siqlarga uchrashyapti. Chet el fuqarosi bo'lganligi ular uchun va boshqa omillar bo'lgani uchun juda qiyin.
O'shanga xudo xolasa ishonamanki shu yana 5-6 yilda bu narsada xudo xolasa yechiladi chunki ancha yo'lga qo'yishda ko'p. Xudo xolasa shu yurak transplantatsiyasini ham agar yo'lga qo'ysak, ancha ishimiz yengillashadi. Va oxirgi savolidan bittasi, mana bemor sifatida agar aytadigan bo'lsak, bemorlar hozir kunda Germaniyaga borishardi oldin bilsangiz, Indiyaga borlar bo'lsa aytganda Turkiyaga hozir kunda demak kardioxirurgiya sohasida o'sha servisi O'zbekistonda ham, o'sha operatsiyani ham o'sha uringda bemalol hozir kunda O'zbekistonda qilinyapti. Da. To'g'ri savol, haqiqatan hozirgi kunda shunaqa, ya'ni ko'p bemorlarimiz mana qiziqarli tomonlaridan biri, ko'pgina bemorlarimiz stereotip bor. Faqatgina yaxshi davo chet elda bo'ladi degan. Yo'q, mana bizga o'xshagan kadrlar yetib keldi O'zbekistonga va ishlash faoliyatida undan ham yaxshi narsalar qilyapmiz va u qiziqarli holatlar ham ko'p bo'yapti. Mana shu ishlashimiz amalda oldinlari bemorlar borib, u yerda o'sha davolanish Hindistonda, Turkiyada davolanib, 3-4 kundan keyin qaytib kelishardi. Va albatta u asorat bo'lsa, yana qaytib borishga sharoiti bo'lmasdi. Boshlanishida o'sha bemorlar bizga kelib boshladi. Biz u asoratlarni yo'qotdik va ko'rishdikki, bemor hamma narsa tuzalib ketgandan keyin bekor u yoqqa boribman. Mana boshqa bemorlar ham sizlar kelganlar, boshqalar ham ko'raman. Xuddi shu operatsiya shu yerda qilib ketyapti o'zini yurtida deb fikrlar bo'ldi. Va eng qizig'i buni keyingi undan ham qiziqarli tomoni o'sha o'sha chet el bilan hamkorligimiz yuqori bo'lgani uchun qatki bemorlarimiz bormasa bir xillarda o'sha domlalar agar bizani tanisa, bizani yaxshi qilsa, nimaga kelding? Toshkentda maqsad bor-ku. O'sha yerga borib, o'sha narsani o'sha yerda olasan deb, men qilmayman deb qaytarib yuborganlar ham bo'ldi. Bir xillari o'sha pushaymon ham bo'ldi, borib keldida, keyin uzr anaqa qanday qilib biz bilan gaplashib ketdi, bo'ldi, keyin chet elga borib qoldiraman dedi. Mayli dedik, chet elga borib, keyin kelib yana sizga yuborishdi deb kelishdi. Nimaga desa, siz u yerdan turib, shunchalik mana o'sha muloqot qanaqa yaxshi narsa deyman. O'tdi xirurg biladi mani, isfatsifon qilib, masalan, Inoyatova degan bemor sanoldinga keladi, menga kelibdi, lekin men senga yubordim deydi. O'sha shunchalik kuzatib boradi, yaxshi qo'nib oldimi keldi, yana kelib, keyin mastika mashq sizga yuborishdi, o'sha doktor Adam sizga yubordi deb Amerikadan deb aytdi. Xo'p, keyin men ham doktor Adam o'sha menga yozadi, senga qo'ngan bo'lish kerak emas, senga yubordi. Keyin men ham yozaman, yo'q doktor, hammasi yaxshi, men u bilan gaplashuvdim, lekin u sizni istagingizda boru desa, yo'q, men bu yerda hech nima qiladigan ishim yo'q, yo'q, bor aylanib ketishdi. Ha. Vot, o'shanga uje masalan umuman hojati yo'q. Agar yo'q, endi aytganimdek, boya agardagi qiyin muolajalar bo'lsa, bizani ma'lum bir asbob-uskunamiz yetmasa, biz o'zimiz shu doktor Adam sizni buyoqqa olib kelib, iltimos qilib, o'sha missiyasini olib kelib qildiramiz. U faqat yana bir xursand. Chunki u ham o'z bir kasbini bizda bir chishkasini qoldirib ketayotganidan, bizga shu yordam berayotganidan o'zi xursand bo'ladi u. O'shanga umuman hojati yo'q. Shu chet elga chiqish masalasiga keladigan bo'lsak, ikki turga bo'linadi odamlar, ya'ni boshidan ketish yaxshi deganlar va ikkinchisi birinchi bor bilim shu yerda olib, maksimum jat qilib, keyin ketish paydo bo'lib. Siz qaysi birini ko'proq qo'llab-quvvatlaysiz? Yo'q, noldan ketish kerak emas. Noldan ketganlarning ko'pini ko'rdik, qiynaladi, tilni bilmaydi, boradigan joyini bilmaydi. Juda muhojirli uringa, ya'ni shu statusiga tushib, ancha qiynaladigan. Hozirda O'zbekistonda mana ko'ramiz, ko'pgina til o'rgatadigan markazlar, o'zi tibbiyotimizda baribir ham mana internet kirib keldi, yangicha baribir darsliklar bor. Ya'ni birinchi bazani polni ko'tib olib, keyin o'sha o'zi mo'jallagan bir mutaxassisni tanlab va o'sha mutaxassislik bo'yicha keyin tor doirada borib o'rganib kirish ayni muddao, ya'ni maksimal effektivni va o'sha aytganimdek bo'tta birlamchi yurib shu sohani ko'rish. O'sha o'zing tanlagan sohani. Chunki sen bo'tta o'sh vaziyat sohani ko'rasan va o'sha sohani kamchiliklarini ko'rasan. O'zbekistonni qilib bo'lmaydigancha. Va chetga borganingda sen boshidan uni o'rganishing hojati yo'q. Agardiki sen noldan bu sohalarni ko'rmasdan turib chet elga borsang, sen ko'zingga oddiy ukol qilish ham qiziq ko'rinib ketadi, vaqtingni bekorga shu ukol qilishga qaratib qo'yasan. Vaholanki ukol ko'rish agar bo'tta ko'rmasang, lekin ukol qilish yangicha ignasi bilan qanaqa bosh joyiga ukol qilib, og'rizlantiruvchi ukol qilishni o'rgansang, upgrade. Upgrade. O'sha yerga borganda o'shani so'raysan-da, vaqtingni kam
vaqtda ko'p informatsiya olib, keyin o'zingga qaytasan, ana keyin o'zing ham xursand bo'lasan, o'sha ketkizgan pulingi, vaqtingga yetib, o'sha narsani asosiy joyini bilding. Chunki o'quv qilishni 100 ta odam qiladi masalan O'zbekistonda, lekin o'sha kichkina o'quv o'sha joyiga, terini o'sha joyiga va tez qilishni bitta odam qilishi mumkin, u o'zining sirini aytmashi mumkin. Asan borib o'sha joyida borib, o'sha sirini so'rasang-da, ey olib kelasan. Juda tez bo'ladi. O'zi hamma sohada shunaqa deyshi. Hamma sohada shunaqa. Birinchi o'zingni yuritgandek bor narsani olib, keyin chetga chiqqanda aytishadi. Ha, chunki masalan, ularda hozir bo'yotgan uni 30 yil, 20 yil oldingidek narsani siz o'tdi borib, biz ayvarni tatbiq qila olmaysiz. Sizda bu asbob-uskunalar yo'q. Lekin siz o'zingizni chegaralangan holatingizda o'tdi narsani qila olasiz. Chunki o'sha joyini chunki olgan. Bu o'tdi yengilligini adaptatsiya qilish ham adaptatsiya bo'lsa, siz o'tdi bilasiz. Chunki bular o'sha narsadan o'tgan, 30 yil oldin, ular seni to'g'ri tushunadi, aytadiki, sen yo'q joydan bor narsani hosil qilmoqchisan, mana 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 senga brendlarni chiqsangi, mana mana ko'nikmalar yordam beradi deydi, bo'ldi. Shuning o'zasidan ancha yengil bo'ladi. Yaxshi. Nastiga katta rahmat. Juda ham o'zim uchun ham yengil fikrlar oldim. O'ylayman, bizning ishlatgan talabalarga yoki boshqa shifokorlarga ham juda ko'p manfaatli insightlar bo'ldi. O'zi nima deb o'ylaysiz? Diskussion select doktorlarni qanchalik kelajakda zaminasi qiladi? Yo'q, baribir ham o'sha odamiylik, ya'ni человечность. Hozir robotlar chiqyapti. Robotlar chiqyapti, lekin shuni hech qachon inobatga olish kerak. Robot fikrlay olmaydi. Robot faqat programmani bajaradi. Shuni o'sha iskussion select ham oddiy qilib aytganda, men uni har doim shaxmat bilan solishtiraman. Grossmeister o'yini bor va kompyuter o'yini bor. Necha marta ko'rganmiz, grossmeister kompyuter yutadi. Chunki, ha, chunki ma'lum bir sabablarda baribir ham kompyuter, masalan, o'sha kombinatsiyani boshqacha yondashishi qilmoqchi mumkin. U 10 minutda xuddi shu vaziyatdan chiqib keta olishi mumkin, lekin kuchli grossmeisterlar boshqa faktordan o'ylaydi. Evet, bu da şuna kadar tıbbiyatta hem şu, bana Da Vinci diyen robotumuz var. Lekin o, sen etken işi kıladı. Malum bu, şu payette bemarı oylayan halde program olmaz, ama onu geleceğine oylayan halde başka fikir kılışı fakat o da adam iyiliği kıladı. İyi, özellikle şu silahını, şu proyekt asosida yani bir muammoni şu yaratıp tutmak için, bana Instagram sahifamız var, da yaratıp aramız tıbbiyat anakası shogird olasizmi deb juda ham savol berishadi. Shogird olasizmi deb. Ha, shogird yana aytganimdek, bizda uni bir to'siqlar yo'q, ya'ni shogird yo kema yoki ma'lum bir paytga keldi. Prosta har bitta o'sha aytib o'tgandek, ustoz yoki deb o'zini shogirdni tayinlangan holatda kelganini ancha yaxshi ko'radi, chunki unda ko'p energiya sarf qilmaydi unga. Shunga hozir 3-chi kurs, 2-chi kurs talabasiman deb juda ko'p savol berishar shogirdlarim. Yo'q, birinchi 5-6 kurs to'liq ma'lum olinglar. O'sha bizga berilayotgan baza kerakli narsalarni, boshqa infeksion kasalligimi, sudmed ekspertizami, boshqa sohalar hammasini o'qa kerak. Chunki keyin vaqt bo'lmaydi bunga o'rganishga. Lekin kardiochirurgiya har bitta shu soha bilan chambarchas bog'liq. Lekin keyin 4-chi, 5-chi kursda уже sen shakllarni boshlaysiz, уже bilasizki, siz shunday ekspert bo'lasiz yoki kardiojarroh bo'lasizmi? Ana unda kelinglar. Shunda ham yana bir aytganimdek, сразу sizni olib mana deb operatsion stolga yuntirib, mana mana qilib bering deyamiz, chunki sizdan talab qilish o'zi noto'g'ri. Siz masalan vena olib bering, yurakni operatsiya qilib bering deyamiz, siz bilmaysiz. Chunki endi talabasiz. Demak, siz birinchi o'sha bemorlarni ko'rishingiz kerak. Bemorlarni oddiy quloq bilan eshitib ko'rish kerak. Reanimatsiyada u holatlar qanday chiqyapti? Ya'ni shunaqa operatsiyadan oldingi sharoitlar bor-da, shularni hammasini o'tib, ana keyin bemal operatsionniga kirib, narsalarni o'rgatishimiz mumkin. Bizda shu talabalar o'ylaydiki, jarroh bir kunda bo'lib qoladi deb, ya'ni shunda operatsion qilsa, shu narsani qilsa bo'ldi deb. Yo'q, hech qachon esdan chiqarish kerak emas. Bemal bu tirik odam, u mashina emas. Demak, o'sha bitta vintigini ham to'g'ri bo'lasang, o'shandan bir manfaat bo'ladi. Ya'ni shogird bo'laman degan odamlar bemalol murojaat qilursin, haligi murojaat ham qilishadi, lekin o'sha saralanadi dedi-yu, masalan, shogirdlarni o'zi ham mana ko'rdik, 2 ta 3 tasi masalan keladi, o'ylaydiki, shart operatsionniga kiradi dedi. Keyin 1-2 kun reanimatsiyada yurdik, kasallarni olib boramiz, ko'rsatamiz, mana eshittiramiz, auskultatsiya boshqa narsalar. Sekin qiziqish so'nadi. Shuning o'zida ma'lumki, u kardiochirurg bo'lmoqchi qiyin, chunki u prosta unda xohish bo'lgan. Bu ano elita kardiochirurglar, bu xirurglarning elitasi, yuqori cho'qqisi, mana shunaqa bo'laman, o'ziga g'oya qilgan, lekin tushunchasi bo'lmagan.
Şunu içkerizden koruyandan ki karası ki unaka uca kızıkışı yok. İlk kemiydi. Abakalı başka keremez buş ciklı buldu mu? Yok ki mesela buş unaka buldu, cikl, akno, kanikullarda sırası geledi. İrtesi ilk geledi. Mesela şu an şahabatıyla var. Ve uca tayinlenip geledi. Mesela sanki uzu video okup gelip mesela ben bir operasyon bizi de kılalımız mı? Ben ne kadar operasyon kışı yok ki kılalımız mı? Kıyın kıyın sağlığı verirdi. Sen onu korup daha da izlenesen, daha da şu sen şunu kımahçın sen şöyle dediğimiz. Davaydı, benim izlenemem onu kediden. Yani o şey, ustazlarımıza çıkıp, ben işte bemor çıktı, borakken, peki biz de kıvamayanmız. Biz de şoğullanmazdı şu narsı bile. Lekin, bana şu şagird bahane, kızıkış var, keles mi diyemiz. Şu bahane de, şu adamın bemoram taz sahip yeterdi. Yani bana ilmi tamamlanan şuna kadar bize de Amerika, Japonya ve Uzbekistan'ın mesela kıyasla bir talimi. Amerika, Japonya'da şuna kızı ki talebelerden her bir semestr ahırıda kursavı yazdılardı ve ilmi, svabodu, müstakil ravişte o da talep bir mevzunu. Mesela adli coharını, mesela Mekke coharını, mesela yürekke tahsir edip mesela orgenelde, izlenelde sizin ve bu arşivi de kaladı. Bu benim dersen orgenim sen bunu hemen uçup bilerdi değil miydi Amerika? Uçup izlengen her zaman kaladı. Ve geleceği de o uzunluğun asbabı kaçandıran şu narsayı öyle kendini kayıtçı diye tohtu ama bir de talebem şunu izlemiyor diyordu. Yani hiç kaçan BM'nin versiyelerini taşıvarışmıyordu öyle. BM'nin mi? Dururdu. BM'nin versiyeler katardı. Lekin o kaçandıran manili versiyeye alınırdı. Hüddü üşen yokuşa bize deyemiş. Bana bize uz iş faydımızda şu BM'ar bile şoğullanmasıydı. Lekin şagird gelip hemence kılavlıymış. Bana bakarızlarımız var ki. Dese başkaçı oyla kurup hakikatte. Davaya kanıdıp, uşa asastı, uşa kategoriye benim olanıyam ki Uzbekistan tüzatış, yolu koyulayan kop işle okup gitti. Uşan hiç kaçan. Yana bu kod geldi, hakikaten paralelini praktik yapmakçı bu geldi. Uzlarıyam hayatta şu hakkı gene geldi, okup hem praktik yani paralelini okup gitti geldi. Eğer hakikaten yana durgen, ne deydi, işten kaçmıyordun, maksat anak bulgen, bu sizlarga privatsiz qilasiz. Ya, конечно. Biz ham bo'lmasam pastda maxsus ekan o'zlarini Instagramlarini qoldiramiz. Bemalol shunaqa kuchli maqsadli odamlar bu murojaat qilasizlar. Bu yerda faqat tanish bilish emas, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ya'ni emas, uje ancha ko'p narsalar o'zgardi O'zbekistonda. Chunki ba'zi ham kelajagimiz bizning qo'limizda, yoshlarning qo'lida. Biz xolimiz ham, xolamimiz ham katta avlod ba'zi ham chekinadi va biz bizlerin kolumuzda bo'ladi bu O'zbekistonimizda ishi rivojlanishi o'shanga o'z qo'limizga olib faqat gina bu yerdan ketib qolish niyat qilishimiz kerak emas albatta naborot shu O'zbekiston mavqeyimiz ham undan yuqori ko'tarish bo'ladi borib olib kelib undan da o'zimiz ham xalqimizni sog'intirishni o'ylashimiz kerak. Bo'ldi, tushunarli, katta rahmat. Oxirgi tilingiz bizga ko'rib turib beringiz. Yo'q, bu men xursandman, mana aytaman, oldinlari faqat bizga talebe olup çetelmesindeki podcastlarını, çetelen akalarını ve intervjularını iştip, kardeşi yurtlarını. Nemeke bize de bu narsayla bu midip, hapa bolardık. Yani medya rivajlandı, bize de ilmi sarhoş hayatımız açtı, yaşladım. Şunu ki ozu kızıkıp, ozu şu ustazlardan intervjuları alıp. Çünkü bu, bu şu ustaz damlalarını, bütün ketkizgen umurunu kiçkinle bir saatte vijim kesti. Asasi cöylerdi. Bu sana her zaman doğru yöneltirdi. Yani, keremez amirlege hayalini kaçırtırmıydı. Kereli narsanı cahide alesem. Bu cümle kötü narsanı. Ve bana talebelegem bize etmemiz. Ben havasım kelerdi. Mesela bize şu narsanı organ için çiteliği bağırıp pul dolar organ erdiydi. Havası bana bize kelip uzunmuzge şu şagırtlığı organ etmemiz. O uzunu yurtdudu, ıssıqdı. Mesela ona kadar problemlerini ami şu bize ödü pul dolar okuyan bilin mi? Şunu da avattı. Ondan bir kısım amiyamız bir tekinge. Bu zor narsa da, eğer de ki biz hani öz vakti de şuna kadar boyandı, umuma keçişen hacet kamayan bulardı, deyip öyleyimiz. Evet. Şu, çünkü hemen ya rahmet. Sana sizin ya rahmet, vakti cevapınız ki, vakti ziraz bulun. Siz kurama hem soft skills, hem hard skills, IT'gen kızıkışlarınız var igen, cevap taktığınızı gelse, öyleyime ki ingi son dönem, yine bir siz bulan. Aynen, bu da halese, de, tayyarsız. Kapta rahmet, sana olun. Sağ olun.